Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva oshpazlari. Aka ukalarimizga, xudo xolasa, ololardan har doimgidek zo'rlardan ko'rsatishda davom etamiz. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Qatag'onsaroy qishlog'idamiz. Ya'niki Muhtojjon akamizni xonadonlariga yetib kelamiz, akalar. Bu yer sotiladigan nojillar narx-navosini qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz, akalar. Mana bu molni qarang, go'zalligini. Zo'r. Xudo xolasa, bittadan laykni bosib, mana bu yerda obunachi tugmasi bor, obunachi tugmasini bosib qo'yasizlar. Biz kiritayotgan videolar birinchilardan bo'lib boradi. Hafta kuniga, xudo xolasa, chorshanba, 2026-yil 21 yanvarda akaxonimiz bormisiz? Assalomu alaykum, Oxunjon ashaddiy obunachilari. Oxunjon, keldingizmi? Keldik. 9 dona buzagimiz bor. 9 bosh. 9 bosh. Nojillar hammasi. Nojillar. Mana. Sigir qilishga arzigi degan, xudo xolasa, boqib, maqsad bularni boqib foyda qilish. Boqishsin, xudo xolasa, narxi yo'lida, Oxunjon. Narxlar yo'lida. Qaysi tomondan boshladi aka Boshidan narxni? boshlaymiz. Birinchidan ketdi. Mana. Oloni, aka, originallari. Oxunjon, 1.5 plyus ekan. Birinchisi. Ha, Birinchisi. bittasini bitta qo'yib beraman. Birinchisi mana. Jon. Mana. Gibridni ham haqiqiy zo'ridan keladi. Jon. Bitta ishqibozlari bo'lsa, Aha. Nechta? Uchtasini bitta qo'yamizmi? Bitta qo'yamiz. Uchtasi bir savdo. Lekin hammasini xillabsiz, hammasi oqbosh. Mana. Bunisini ko'ring, kipriklarigacha oq. Mana oldi qismlari, orqa oyoq, oldi oyoq, mana bular. Jonivor. O'ta zo'r. Oxunjon, mana ikkovi 1 metrdanga olibsan. 1 metrdan. Hop. Mana ikkovi 1 metrdanga, bittasi 1.5. Bunisi 1.5, a? Ha. Hop. Akalar, ko'rishingiz mumkin, mana bu. Turuvini qarang. Savlati o'ta zo'r. 1 metrdanga ketdi. Ikkitasi, bittasi 1.5. 1.5. Xulosa, hammasini, aka, ko'rishingiz mumkin. Osti mana, Osti zo'r. Osti oq, hammasi. Ko'rib turibsiz. O'ta go'zal. Oxunjon, narxda endi. Narxi. Mana, uni osti вообще zo'r, aka. Oxunjon, narxiga yengil aytaylik, a. Aha, 11,5 dan berishsin. Bir joyga. Bir joyga. 11 million 500 dan. 11 million 500 dan berishsin. 11 million 500 ming so'm. Eshitamiz yana. Narxini arzonlat. 11 million 300 dan berishsin. 11 da pastida ish bitadimi? 11 dan berishsin. Yo, pastida. Oxunjon, qarang. Hop. Buni bittasini olaman desa, men bir joyga olganman molni. Bittasini, qaysi birini olishsa, 11 millionga olishsin. 11 millionga. Hop. Uchovini bir joyga olishsa, 10 million 800 dan olishsin. 10 million o'zi o'ta ichimida, mana shu 10 million 800 dan deversalar deb 10 turadi. million 700 mingdan olishsin. 10,5 ekan, nima jo'la? Oxunjon, 10 million 600 mingdan sunnatiga kami bor. Barakasini bersin. 10 million 600 ming so'mdan ketdi. Hurmatli obunachilar, ulgurib qoldi. Tanlab olishsa, 11 million so'm. Aka, tanlab olishni o'zingiz savdo qilasiz, bo'ldi. Uchovsini bir joyga olishadi, erishmaydi. Tanlab olishsa, 11 million so'm, 10 million 600 ming so'mdan sunnatiga kami bor. 10 million 600 ming so'mdan bir joyga, xudo xolasa, sharoitga qarab, aka, o'tib beriladi. Bemalol, behijolat telefon qilaverasiz. Keyin mollarda bitta eniga ham baho bering. Sorti ham bo'lak narsa. Mana, ko'rib turibsizlar, yaqindan beryapman, kelib. Ozib ketmagan, ariq mol emas. 50-50 mollar, lekin yaxshi. Xudo xolasa. Boqsa baraka topishadi. Ola qorasidan qo'yib beraman. Ola qorasidan keladi. Jon. To'xtab turing. Li obunachilar, xudo xolasa, mana olalardan ko'rsatamiz. Ikkita. Oxunjon, Bir joy. ikkita. Ikki bir joyga qo'yamiz buni. Buni buni. Buni go'zallat, qarang mana. Jonivor, o'ta zo'r. Oxunjon, mana shu 5 ta buzov, mana shu 5 ta buzov. Bir ikkini buzaydi. Mana shu 5 shu. Bitta xo'jalikni buzaydi. Bir yerdan olganmiz. Ular bo'lsa, 5 bir joyga olsa, o'ta bomba narxda qo'yib beraman. Ikkitasini aytdingki, beshtasi bittadan qo'yishdi. Oxunjon, 10,5 dan berishsin. Bular 10,5. Ha. 20 gachi. Ma'qulmi? Oxunjon, 20 millionga bo'ldi, kami bor. Kami. Beshtasi 50 milliongachi. O'nga 50 million 500 ming kami bor. Ha, hali kami ham bor, 50 million ham kami bor. O'nga bir joyga olishsa 50 millionga beraman. Bugun haqiqiy aksiyan kattasi bo'lyapti. Mana shu 5 molni olishsa, vodiy bo'ylab telefon qilishsa 10 million so'mdan bir joyga bo'lsa, bir joyga bo'lsa 10 million so'mdan beraman. Barakasini. Yana kamini qilib berasiz, a? Savdosi bor. O'nga ozgina. Savdosi qilib beriladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, 5 tasi. Mana shu yerdan boshlanadi. Bag'i bu 95 chiqmaydi ash qilib, ha, Yo'q, hammasi 1 1 metr. metr. 1 metrdan. Bu mollar bitta narsasiga man ham aytib bering. Tuyoqlari ham oq. Mana qaranglar, tuyoqlari ham oq. Chunki bu mollar shu gibrid, olaporodaga, rossiyskiga qanaqadir mollarga chachishib ketgan mana. Ketdi keyingilar. Bugun faqat oqbosh mol ekan-da, hammasi, ya. O'nga o'ta qattiq terilgan. Bir haftadan beri bular ilk marta bo'lib kelib Did qoldi. bilan terilgan deydi. Akalar ko'ring mana. Jonivorlar. O'tasiz. Ohangar 93 94 ekan. 93 94 ekan. 90 plus qoldi. 90 plusga ketdi. Jon. Bunisi lekin sut ham demasa ish qiladi bunisi. Yo'q, Ohangar sutdan yema o'rta kerak. Ha, endi hasha yeydimi demoqchiman. Zo'r yeydi. Aha. Sulusidan somon deyapti. Bunisi emas, sutdan qaytib qolgan ekan. Ohangar narxi ham 9 million 200 dan berishsin. 9 million 200 dan kami bor. Kami bor. 9 million 200 dan bir joyga. Bir joyga. Kamini qilib beriladi. Hop, 9 dan 18 bo'lsa-chi? Ohangar 9 millionga tanlab olishsin. Hop. Ikki bir joyga olishsin 89 dan kami bor. Yemin yana so'rab qo'yaman keyin. Bo'ldi 8 Sursangiz. million 800 mingdan bir joyga bo'lsa, ha deng. Vodiy bo'ylab dostavka qilib beraman. 17,5 gachi. Yo'q, 17,5 ga 50 mingdan bo'ladi xolos. Yo'q, ha. 8 million 750 ta. Bo'ldi 8 million 750. Olasiz. 17,5 hali hisobga to'g'ri bo'ladi. Ha? 17,5 millionga vodiy bo'ylab dostavka qilib beraman. 17 million 500 ga dastlabkasi vodiy bo'ylab. Qo'honjon tanlab olishsa 9 million so'm. Ha, endi tanlab olsangiz hurmatli obunachilar 9 million so'm, ha? Xo'p, endi akalar 2 dona. Bu nimaga addinda baylab qo'ydingiz? Qo'honjon manabisi dehqonchilik. Ha, noyoblardan deydi. Manabisi uydagi dehqonchilik. Bu tog'amni molini bolasi. Ha. O'zimizni saroyda tug'ilgan. Bu 3 oylik atrofida. Ha, demak gibrid. Ha, aka. Ha, Qo'honjon bu enasi shu edi. Aha. Simentalga qo'yishgan ekan, ishqiboz bo'lib. Sotib ber deyishdi, sotyapmiz. Aha. Ha, Z. Mol lekin yaxshi bola beribdi, haqiqiy. Tortib ham ketadi shvedga, lekin ko'chatlik, qo'polligi bari bor. Simentalda haligisi bor. Unga narxda Narxi endi u ish qilib bo'ldi 20 emasmi? kami bor. Hali 15, 17 emas bahar. Ohunjon 13 million demaymiz. Maqsad sotish. Realni Ohunjon o'zidan telefon qildim desa 11 million 500 mingga ozgina sunnatiga o'tib beraman. 11 million 500 ming. 11 million 500 ming so'mga chicha sunnatiga yo'l qo'yib beraman. Bir bir aka. Ketdi 11 million 500 ming. Ulgurib qoling. Telefon qilishsa, xudo xolasa dehqonchilik kelishib beramiz o'g'lim. Kelishtirib xudo xolasa beriladi. Lekin mol yaxshi ekan. Ketdi. O'ncha baylanmagan ham jonivor hali. Aha. Keyingisi sahnaga. Shved so'raganlarga kelar. Mana shved. O'ncha shved so'rag'anlar. Shvedda ham haligi Bo'yi 1 metrga olish olsin. chiroyli narsa ekan. Xo'p. Narxi. O'ncha 11 million kami bor. Ya shu oxirisi sal qimmat bo'lib qolmadimi? 10 million 700 kami bor. Aytavering yana kami. Bo'ldi. Men obunachilar taraf bo'laveraman. Men tomon bo'lma. 10chi. Ya 10 ozayib ketadi. So'rasam juda g'alati bo'lib ketdingiz. Oladimi? O'nga ya. Oxunjon 10 million 500 ming so'm kami bor, telefon qilishsan, vodiy bo'ylab dastlabki ham qilib beradi. Yana kelishtirib berasiz, ha? Xudo xolasa kelishmaydigan ish yo'q. 10 million 500 ga xudo xolasa savdosi bor akalar, ulgurib qolasiz. Mollarni narxi, sifati bo'yin ma'qul kelib qo'ygan bo'lsa, akamizga aloqa chiqing. Ha aka? Kamini Laykni bosib, xudo xohlasa kommentariy ham portlatimdan narx arzon bo'ladi. Narxlarni qo'ldan kelgancha tushib beriladi. Narx qo'yiladi, savdo qilish uchun qo'yiladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.